teatr muxlislari, aziz qadrdonlar. O'zbek milliy akademik drama teatri xudo xohlasa bugun 104 yoshga to'ldi. Yurtimizda ketma-ket katta bayramlar, quvonchli kunlar bo'lyapti. Bugun ham O'zbekiston Respublikamiz uchun, xalqimiz uchun, teatr sevar muxlislarimiz uchun, ijodkorlar uchun katta quvonchli bayram. Teatr ibratxona deb behudi bekor aytmaganlar. Muhtaram prezidentimiz ayniqsa teatr sohasiga ham barcha sohalar kabi katta e'tibor, mehr beradi. Teatrlarning yuksalishida bosh-qosh bo'lib, mana O'zbekiston Respublikasida 37 teatr bo'lsa, teatrlarning rivojlanishini ko'rib ko'zimiz ko'rmaydi. O'zbek milliy akademik drama teatri o'zining 104-chi ijodiy mavsumini boshlaydi. Izzat Sulton Uyg'un qalamiga mansub bo'lgan Alisher Navoiy spektaklini e'tiboringizga havola qilamiz.